Assalomu alaykum, YouTube подписчик lar. Mana sizlar bilan har doimgidek Bunyod TV yangiliklarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Yangiliklar, скидка lar juda ko'p. Mana videoga like bosib, obuna bo'lib qo'ying. Birinchi video sizga yetib boradi. 17 mingta bo'lishimiz bilan bog'chadagi videolar tayyorlaganmiz. Qo'yamiz. Plash, paltolar tayyor turibdi. 17 mingta laykni bitta urib bersanglar, подписка ni bosib qo'yinglar. Qani bo'lmasa ketdik, bularimizni 60 ming so'mdan qilib yubordik. Полный размер, standart. Mana Turkiyalar 150 mingdan. Bunaqa narxda yo'q. Turkiya 100%. Ishonmay turganlar kelib ko'rib ketaverasizlar. Mana uni Diorlar ekan. 150 ming so'mga ishlab chiqarishini ham bermaydi buni. Turkiya, размер lar standart, 48 dan 52 gacha tushaveradi. Mana ular 48 dan 56 gacha tushaveradi. Расцветка si. Bu ham shunaqa 150 mingdan, hammasi Turkiya. Размер lar standart. Kamzillarimiz 100 ming so'mdan. Ko'raverasiz. Keyin bularimiz ham 150 ming so'mdan. Yangilik hammasi. Mana yana kofta yubkalarimiz chiqdi. Bular 140 dan qilib beramiz sizlarga. Размер lar 48 dan 52 gacha. Bog'dagi jempirlarimiz 60 ming so'mdan. Bu jempirlarni 100 mingdan aksiyaga qo'yib yuboryapmiz. Tez yozib qoldirsanglar, sizlarga aloqaga chiqamiz. Tepadagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Hammasidan bor. Hamma ranglar. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar.